Uyni mana shu holatga keltirish uchun mana shuncha pul ketdi. Natijalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi qilganim Toshkent viloyatidan 6 sotixli tekis yer uchastkasini topib 180 millionga sotib oldim. Keyin uy loyihasini buyurtma qildim va qurilishga ruxsatnoma oldim. Bu ishlarga 6 million xarajat qildim. Ruxsatnoma olib, fundament qo'yish uchun ustalarni topdim. Fundamentga 38 million ketkizdim. Fundament qotgandan keyin g'ishtdan devorlarni ko'tardik. Devorlarga 107 million sarf qildim. Devorlar tugashdan keyin tomni yopdim. Tom ham 107 millionga aylandi. Bugungi kungacha jami xarajat 438 million so'm. Sovlar tushdi, o'shaning uchun bu yil suvoqni qilish ulgurmadik. Bu ishni bahorda davom etamiz. Lekin siz zerikmasligingiz uchun men bu uydan 3 xonali xonadon oldim, remont boshlaymiz. Uyimga xush kelibsiz. Mening yangi uyim Yakkasaroy tumanida. Maydoni 82 kvadrat. Uyni 105 ming dollarga sotib oldim. Hozir esa kvartira ta'mirsiz holatida. Devorlarni buzish uchun rasmiy ruxsat olishga harakat qilamiz. Dizayn loyiha tayyorlab, ishlarni boshlab yuboramiz. Bu loyihada men kichik oila uchun kvartira ta'mirlash uchun real necha pul ketishini aytib beraman. Agar sizga qilayotgan ishimiz qiziq bo'lsa, obuna bo'ling.